Hayot yashalgan yillar bilan o'lchanmaydi, balki yillar undagi yashalgan hayot bilan o'lchanadi. Raqibni yengishni istasang, avvalo o'zingni yeng. O'z qo'rquvingni, o'z dangasaligingni va o'z g'azabingni. Istaganingcha yasha, lekin o'lishingni unutma. Xohlagan narsangni sev, lekin undan ajralishingni unutma. Xohlaganingni qil, lekin buning uchun javob berishingni unutma. Toatning mashaqqati ketadi, savobi qoladi. Gunohning lazzati ketadi, jazosi qoladi. Xotirangni gina qudrat bilan to'ldirib tashlama, yo'qsa ajoyib damlar uchun joy qolmasligi mumkin.